Tushunmadim. Hammaga mana shunaqa go'sht yediraverasizmi karillab? O'zingiz mana shu limonni 2 minut ichida yeb bera olasizmi? Limonini choyga qo'shib ichgan. Man go'sht yeb katta bo'lganman. Hammaga go'sht yediraman. Yurma bundan. Shunaqa dedilar-da, shartta oshxonaga olib borib, burger bilan steyk pishirishni boshlab yubordilar-yu. E, Nima qilaman buni? Ovqatimga qo'shib yuborasiz. Men hozir kelaman. Men ham shunaqa dedim-da, Burger Lunchga birinchi marta kelganim uchun aylanishga chiqib ketdim. Kirishinglarda sizlarni shunaqa baliqlar qarshi oladi va oilaviy zonaga ko'zinglar tushadi. Oila bilan kelib bemalol o'tirsanglar bo'ladi. Do'stlar bilan alohida o'tirishga ham joylari bor ekan. Bu orada Aziz aka ovqatlarni tayyor qilib oldimga olib keldilar. Man bu steyk. Man bu burger. Bunaqasini yemagansan. Aka, limonimni nima qildingiz? Kam. Steyk bilan limonni shunaqa yeydi. O'rgan. Osh bo'lsin. Sizlar ko'rinishiga baho berguninglarcha men mazasiga baho berishni boshladim. Mazasi juda ham zo'r, kotletlari ham yumshoq, nonlarini etmaysizlarmi, булочка shunaqa maza og'izda erib ketyapti. Eng zo'r burgerni qayoqda yegansizlar, kommentariyaga yozinglar. Men bo'lsa limonimni steyk ustiga siqib, steykka kesib yeyishni boshladim. Aziz aka bekorga aytmabdilar, bunaqasini hali yemagansan deb. Haqiqatda men bunaqa steykni hali hech qayerda yeb ko'rmaganman. Mazasi вообще zo'r, bir marta kelib yeb ko'rishinglarni tavsiya qilaman.